Paçka sorganlarga mana paçka damat avtomashinasi. Variant qilib beramiz mi? Beramiz. Variant qilib beramiz. Boshdan 3000 dollar olib kelsa berib yuboramiz, a? Davens qilib beriladi general. Qilinadi, barter. Damas avtomashinasi yili amaka necha yili? 2014. Qayerli mashinasi? Baxmal. Baxmal tog'larining mashinasi. Urinishi kraskasi toza. Kraska toza 71 ming yurgan. 71 ming yurgan. Ha, motor moy yemaydi, ochilmagan hali. Ochilmagan. Damas avtomashinasi 2009-yil ishlab chiqarilgan oq rangda 5 talik korobka. Bu bersa oxirgi narxi 55. Oxirgi narxi. Telefon qilsa, telefon qilsa gaplashasiz. Telefon Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, bizlarni uzoq va yaqindan kuzatayotgan tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xurshid Mamarajov kanaliga xush kelibsiz. Mana bugun yana Jizzax mashina bozoriga yetib keldik azizlar. Bugun chiroyli qilib video qilib chiqaramiz mashinalarni har xilidan. Mana shu kanalimizga o'tib tomosha qiladigan bo'lsalaring, mana shu mashina bozoridagi barcha mashinalarni so'ragan mashinalarni hammasini chiqarishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Agar bironta bir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz azizlar. Agar kanalga obuna bo'ladigan bo'lsangiz, pastda podpisatsiya bor, podpisatsiyani bosib, kanalga obuna qo'ysangiz, yangi cho'tki videolar chiqarib beramiz azizlar. Qo'llab-quvvatlash davom etingizlar, biz chiroyli video qilish uchun harakat qilib, xudo xohlasa so'ragan videolar chiqarib beramiz. Qani bo'lmasa ketdik, boshladik bo'lmasa. Damaslar qatoriga o'tdik. Endi damaslarni tanishtirib o'tamiz. Yiliga keladigan bo'lsak, 2020. 2020 pachka turibdi hali. Zavoddan kelgani qancha bo'ldi mashinani? Sentyabr oyida chiqdi. Sentyabr oyida. Bunga hali petno kraskalar tushmagan bo'lsa kerak. Yo'q. Yurgani qancha? 900 km. 900 km bor yo'q. Uydan salongacha. Shunday. Peregon. Salondan uygacha. Shunday. Xo'p, narxiga aytib keladigan bo'lsak, necha pul? 79 larga telefon qilib yursa bo'ladimi? Aytirish qancha bo'ladi? 80 dan o'tib so'rasa bo'ladi. 80 dan o'tiladi. Xarajat qancha xarajat chiqilgan mashinaga? Xarajat yo'q, xarajat qilinmagan. Xarajat qilinmagan, o'zining qarang, o'zining baloni, gaz o'rnatilgan, o'rnatilmagan mashinaga. Gaz o'rnatilmagan ekan. Mana Damas Deluxe bu nechta 5 tal korobka deydi, nechta tal deydi buni? 5 tal. 5 talga. Mana ko'rib turibsiz, o'zgartirishlar kiritilmagan. Salonda tegirim, faqat gaz ham qo'yilmagan. Oxirgi narxi 81. Mana Damas avtomashinasi hali pachka 2020-yil 915 km yurgan mana. O'zining salonlari xullas yap yangi mashina. Mana ko'rib turibsiz, xullas ideal mashina. Pachka gaz o'rnatilmagan mashinaga hali. Mana nima moylab qo'yish kerak ekan-da. Yangi mashina hali. Mana gazlari yo'q. Pachka so'raganlarga mana pachka Damas avtomashinasi. Nu telefonga qarang, variant qilib bermaysizmi? Yo'q. Faqat naqd pulga. Barter? Barter ham yo'q. Telefon nomerini aytib o'ting. 98-lik 141 07 11 mayli, savdo rivojini bersin, sog' bo'ling. 2011-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi, ko'rib turibsiz, audio emblemalar o'rnatib qo'yilgan ekan. Mashinaning holati mana ko'rib turibsiz, holati. Bu ukam qaysi tomonda kraskasi? Kraskasi orqa eshik. Orqa eshikda? Yana mashina xarajatlari qaysi tomonda xarajati bor? Shu mana orqa eshigida kraskami? Mana eshikmi, mana eshikmi? Mana eshik. Mana. Bu hali ham mana belni to'g'ri turib bormi? Mana shu tomon. Qolgan joylari? Necha pul aytirish mashinani? Aytirish 55 a? Xo'p. Mana narsalar o'rnatib qo'yilgan ekan, koja. Audio emblemalar o'rnatib qo'yilgan Damas avtomashinasiga. Mashinaning holati, balonlarning holati o'rta holatda, yana bir 2-3 oy yursa bo'lar ekan balonlarda. Almashtirish vaqti kelgan ekan. Ko'rib turibsiz, oyna ko'targichlarning salonlari mana bu sidinkalari qishaygan, pulga tashlab qo'yilgan. Mana shu holatda yurgan holatini tanishtiradigan bo'lsak, 456 ming yurib qo'ygan ekan. Magnitofonlar o'rnatilgan.
tepada mana kolonkalarim o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana tepa holati, barlari mavjud. Mexanika. Bu eshiklarni tanishtiradigan bo'lsak, mana shu ko'rinishga ega poliklar tashab qo'yilgan mana. Mana ichki ko'rinishlari. Mana bu tomonda mana ko'rinishlari kolonkalari. Sidenkalari mana ko'rib turibsiz, salonining ko'rinishi Damas avtomashinasi. Orqa baloni yana shu xullas balonlar hammasi bir xil. Orqa bagajni ochib ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz. Mana ko'rinishi orqada 65 talik metan. 65 talik metani bor ekan. Qani bu tomonni mana shu holatda ko'rinishi. Ko'rib turibsiz. Mana shu tomonda kraskasi bor deyishdi. Tan tepa holatlari. Variant qilib beramizmi? Variant qilib beramiz. Boshdan 3000 dollarroq ketsa berib yuboramiz, ha? Da Venus qilib beriladi general. Qilinadi. Barter? Barter yo'q. Barter yo'q. Bitta mana shu tomonda petnosi bor. Kraskasi boshqa joylarda but. 48 ga naqqa telefon qilib bersa bo'ladimi? Yo'q, ozroq qiyatlarsa. Ozroq qo'shish kerakmi? Telefon nomerini aytib o'ting. 93 823 66 36. Mayli, savdoz rivoj bersin, sog' bo'ling. Damas avtomashinasi yili amaka necha yili? 2014. Qayerda mashinasi? Baxmaldan. Baxmal tog'larining mashinasi. Rosa olmortgan bo'lsa, rosa olmortgan bo'lsangiz kerak, ha? Kraskasi keladigan bo'lsa, qaysi tomonda kraskasi bor, amak? Kraska yo'q. Javob. Javob. Motor qarab qo'ygan. Ha, baxmal toshkanlar, toshlar tekkan bo'lsa kerak, u yoq bu yoqda. Yo'q. Baxmal yo'llar tekislandi. Yili necha dedingiz mashinani? 2014. Narxiga keladigan bo'lsa necha pul aytasiz? 66 million deydi. 66 million. Yo'q, qimmati, amaki. Endi yo, provega ham kamroqda. Ha, mejikalar o'rnatib qo'yilgan ekan, mana shu Damasning mana shu holatda. 2014 63 million aytib qo'yilgan. Gaz oldi, balonlar oldilari ko'tarib qo'yilgan ekan, 5 talik. Shamolga qarshi to'sqichlari bor ekan. Mana bu tomonda shamolga qarshi to'sqichlar bor ekan, balonlar ko'tarib qo'yilgan. Ey aka, balonni almashtirish kerak ekan ka? Endi. Salonni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ruxsat bersangiz. Bemalol. Mana, ko'rib turibsiz, poliklar tashab qo'yilgan, yurgan holati 64 000 yurgan ekan. Buyog'i dehqonlardanmi yo tirishdanmi? Dehqon. Dehqona. Audio sistema o'rnatilgan, mexanika, mana shu holatda chexollar qo'yilgan, tepa holatlari yaxshi. O'zgartirishlar kiritilmagan, faqat chexollarni yaxshisan qilib qo'ygan ekansan. Shunday ekan. Mejikar, mejikar qani u? Mejikar yo'q ekan-da. Mejikar bor deyapman. Uzr. Kraskasi qaysi tomonda dedingiz? Kraska yo'q aka, umuman kraskasi yo'qmi? Yo'q, e? E, gap yo'q lekin. Pul tashab qo'yilgan, chiqullar qilingan. Mana shu holatda tepa ko'rinishlari mana bu holatda. Ha, buni olmortgan saros, ha? Yo'q, ortilmagan. Olmortib otilmaganmi? Garajda turgan mashina. Garajdami? Voy, marakaga bo'ladigan garajda. Ana. Hojivonikimi? Mana pastda 65 talik metani bor. Mana tomozdan chizilgan. Orqasini ko'rsatadigan bo'lsak, mana orqa ko'rinishlari, bu amak 480 tirishikda bo'lsa kerak, juda ham chiroyli qilib qo'yibdi. Dehqonlardan bunday qilib qo'yish juda ham kam. Kelishtirib beramiz, deyapti. Yo'q. Bismillah. Shu 60 dan pastlarida kraskasi yo'q ekan, javob ekan. 2013 dedi-ku. Balonlar list holatda ekan. Mana shu holatda. $63 million ekan. Aka 55 ta naqd. 66 million, 63 000 kilometr. 63 000 provek. 66 million deyapsizmi? 66 million deyapsiz, 63 000 kilometr provek. Aka, variant qilib bermaysizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd pulga. Eng oxiri taqat borchikka barter 65 ming. Oxiri 63. 58 naqd sanagan bo'lsa bera olmaysizmi? Bo'lmay turibdi. Ha, bozor necha pul qildi?
64 milyon kıldı. Bazar 64 milyon kıldı vermediyiz. Telefon numarınızı atıp ötün. Kağızda yazı olur. Telefon numarı yazı ötemiz kanı. Aka bu tırçılık yok şey yaptı yok. Yok aka damında ben. Ballarda oktamam ben. Vaktim yok buna kanı. Ay yakşı yakşı. Karda oyakasız mı? Bana. Telefon numaraları yaz koyulurken 93'lük 008 38 27 telefonları telefon kılıyor. Sağ ol oğlum. İşleriniz kalmadı. Damas avtomaşinası 2017'nin ahırı iken 2018 başı. Zardan. Hop. Şimdi petno kraskası kereyimizi kaç detaylı kraska? Yok. Dağı yok. Vapşı kraska yok. Umman dağı yok. Kayır maşinası? Arnasoy. Arnasoy tümanı giyken. Yaxşı. Variantla kibiramız mı? Yo, variant menga kontraktga sotyapman. Kontraktga shoshilinchmi? Atrash qancha bo'libdi? 72 deyapman. Hozir ko'zimiz oldimizda qancha savdo bo'ldi? Buyoqlar 60 so'rayapti. 65 ga berganim yo'q. Undan oldim. Buyoqlar hozir 60 ga dedi. 60 ga so'raganda? 2017 ning oxiri. Mejikalari bormi? Mejikalari bor. Mejikalari bor ekan. Mana mana shu mashinaning ko'rinishi, kraskasi toza. Kraska toza 71 ming yurgan. 71 ming yurgan. Ha, no, motor moy yemaydi, ochilmagan hali. Ochilmagan. Shamol qarshi to'sishlari bor, ko'rib turibsiz, kraskalarga javob deb aytishyapti. Yurgan holati ham oz ekan. Mashina shumka qilinmagan. Shumka qilingan. Shumka bor. Shumkasi bormi? Yengil ekanda qandaydir, ha? Bu eshiklarni bilmadim, qilinganmi, qilmadimmi, mana tagi lekin qilingan. Tagi qilingan, ha? Mana bu tomonlarga o'rnatib gutchimi? Gutchi o'rnatib qo'yilgan, gap yo'q. Gutchi emblemalari o'rnatib qo'yilgan, salafan tortib qo'yilgan ekan. Mana chiqollarning holati, oldinga mana bunday narsa qo'yilgan. 71 ming mashina yurgan ekan, suvning avdu sistemi o'rnatilgan, barlari mavjud, mexanika, orqa ko'rinish kameralari ham mavjud. Mana ko'rib turibsiz, mashinaning ideal holatda ekanligini. Mana ko'rib turibsiz, chiqollar ham tashab qo'yilgan mashinaga kraskasi yo'q deb aytishdi. Albatta usta tashaladi ushbu mashinaga. Mana oynalari mana shu holatda kraska qilingan, oynalari orqa tomonda ko'rinish oynalari yo'q. Bu zavoddan mana shunday chiqqanmi? Zavoddan shunday chiqqan oynalar bilan mana shunday? Zavod, zavodsku bu. Zavod narxini necha bo'ladi yangilari bular? Zavod narxini hozir bilmayman. Siz olganingizda qancha edi? Yo, men buni o'zim akadan olganman buni. Mana bu o'rnatganmi, siz o'zi bormidi? O'rnatilgani xarajat qilgansiz. Oldi orqada orqada sidinkalar bo'lmagan bo'lsa bormi? Bu olinadi bu sidinasi. Bu xohlasangiz borku buni bunday qo'yib turib yuqori turasiz. Ketaverasiz, xohlasangiz bunday qo'yib odam o'tiraman desam, do'koni bor, do'koni borligi juda ham zo'r variant ekanda, ha? Mana shu ko'rib turibsiz, ideal holatda. Buni Damas. Mana ideal holatda balonlari 65 litrlik metani bor. Balonlar ideal holatda, zapaskasi mana Damas'ın ko'rinishi. Qani balonlar listi ekan, almashtiradigan vaqt yetib kelgan ekan, orqa tomonini ochib ko'rsatadigan bo'lsak, qulf. Qulf. Xullas ideal holatda mashina deyapti. Amaki, oxir necha pulga beraveramiz endi? Endi o'zim to'g'risi 70 ni mo'ljallab turibman. 70 ta. 65 larga yo'q, 65 ga berganmi yo'q? Bermadingiz. 68 ga telefon qilsa bo'ladi. Bilmadim endi, ko'ramiz, ya'ni kelishib. Variant... Bu yoq endi muammolarga bog'liq endi. Qarang, variant qilib berasizmi? Yo'q, variantga. Yo'q. Kontrakt to'layapman. Kontrakt to'lash kerak. Nomerni aytib o'ting. 99lik. 99lik. 419. 419. 0974. 0979. Anasoy tumani. 74. Ha, 0974. Anasoy tumani mashinasi. Anasoy tumani. Savdo bersin. Savdo bersin, sog' bo'ling. Rahmat. Damas avtomashinasi 2009-yil ishlab chiqarilgan oq rangda 5 talik korobka. Bu 5 talik korobka deyiladimi? 5 talik korobka. Mana ko'rib turibsiz, mashinaning holatini, petnochalari, petnochalari 2009 bo'lsa albatta petnochalari bo'ladi. Kraskasini so'rab o'tamiz. Aka, kraskasi qaysi tomonda bu kraskasi bor? Shaker tomon bilan mana tomonda ikki tarafda ham buni eshik ulanuvdi, petnocha bo'lmoqchi. Petnocha. Kraskasi 30% 40% kraska. Kraska u petnoda u. Petno. 10% kraska. Urilgan joylari? Urilgan joyi yo'q. Chizilgan, faqat shuni chizilgan. Ha, qayerda xarajati bor dedingiz mashinaning? Xarajati zadniy mostda bor faqat. Ovoz chiqamiz zadniy mostda. Svichalari yaxshi. Ha, hamma joyi yaxshi. Akkumulyatorlari yaxshi. Aka, aytilishi qancha bo'ladi mashinaning? 50 million so'rayapti. 50 million bo'lyapti, aytilishi. Ha, balonning holati o'rta holatda, mashinaning ko'rinishi mana shu holatda. Ko'rib turibsiz, poliklari yo'q ekan, yurgan holati 56 qancha? 500 356.
356 mana bu tomonga o'tib ketganmiz. Spidometr ichkariga kirib ketgan-a. Audio sistemasi o'zinikimi? Audio sistemasi o'ziniki, barlari yo'q. Mana shu holatda. Aka, variantini ham qilib bera olasizmi? Chiqullar o'rnatib qo'yilgan ekan, chiqullari mana shu holatda. Variant qilib bermaysiz-a? Qayer mashinasi? Zarbdor tumanniki. Qisqa qo'lingda turka. Mana ko'rsak, mana polga tashlamagan mana shu holatda eshiklari mana orqa tepasiga qora o'rnatib qo'yilgan, nima deydi? Qora materialdan o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana shu holatda. Qancha aytilishi? 50 aytilishi. 50 aytilishi? Mana ko'rinishi gullagan joylari 65 tal metani bor, orqa tomonda ham lissi balonlari. Ko'rinishi mana shu holatda. Qani orqasini ko'rib o'tamiz. Metal o'rnatib qo'yilgan, bu tomon metal o'rnatilgan, zapaskasi charchoq holatda. Mana Damas'ning ko'rinishi. Mana shu ko'rinish holati. Oldingizmi buni necha? Sekingina. Kecham haydatib yurdim. Sekingina yoqib qo'yamiz. Gullagan joylari, mana gullagan joylari bor. Metani ko'rib turibsiz, balonlari charchoq holatda. Mana bu narsalar o'rnatib qo'yilgan. Mana Damas'ning ko'rinishi. Aka, variantni qilib beraman dedingizmi, qilib bermaysizmi variantni? Yo'q, variantki yo'q. Qancha dedingiz? 50. 100 yil bo'lsa 1. Aka, qancha 42 kilogram naqd sanaydigan bo'lsa? Naqd sanaydigan bo'lsa, aka, oxir 49. Oxir 49 mi naqdga? Telefon nomeringizni aytib o'ting. 94lik. 94lik 75 575 6606. 6606. Mayli, savob bo'ling, savdoz bersin. Damas avtomashinasi 2012 yil ishlab chiqarilgan. Bu 5 talikmi? 5 talik. Oldi farasi singan ekan-da. Detallarda qaysi tomonda kraskasi bor? Kraskasi yo'q, hamma joyda. Hamma joyda tozami? 100%. Petnochalov yo'q, bu yoqda bor. Bor. Qayerda mashinasi? Jizzax shahrida. Jizzax shahriniki. Oldin yuk ortilgan bu mashina. Yuk ortilgan, ha? Taksilik qilmaganmi? Yo'q. Mana bu tomon siniq holatda kraskasiga javob berdingiz-a? Xarajatlar qana xarajatlar bor yana? Motor qilingan. Motor qilingan. Xarajat yo'q. Balonlari o'rta holatda ekan. Mana shu ichki ko'rinishi, poliklari yo'q. Yurgan holat qancha dedingiz? 112 mingmi yurgani? 112 ming. Audio sistemasi o'zinikimi, radiosimi bu? O'zining radiosi bor ekan. Mana shu ko'rinishda mashina. Mexanika, mana ko'rib turibsiz, chexollari. Mana shu holatda. Variantga qilib bermaysizmi? Poliklar mana bunday o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana ko'rinishi. Ha, aka, variant qilib beraylik. Yengillataylik. Boshdan 3000 sanaydi, qolganini oymoy. To'g'ri kelmaydimi? 65 talik metanmi? 65 talik metan. Orqa balonning o'rta holatda. Pardalari bor. Mana orqa ko'rinishi. Mana orqa tomondan. Mana shu holatda ekan. Gullagan tomonlari ko'rinmayapti. Mana shu ko'rinishda. Aka, endi oxirgi narxni aytib o'ting. 60 million deb. 60 million? 50 lar sanasa? Bozor qancha qildi? Hali qilgan. Hali so'ramadim. 50 lar naqd sanaydigan bo'lsa bera olamizmi? Yo, 50 ga. To'g'ri kelmaydimi? Barter qilib bermaysiz-a? 55 ta telefon qilaversinmi? Qani telefon qilaversin, gaplashaver. Gaplashaverasa? Oxirgi narxi 55. Oxirgi narxi mana shu. Telefon qilsa gaplashaverasiz. Telefon qilsa gaplashaverasiz. Telefon nomerini aytib o'ting endi. 99lik 563 17 17 10 17 10. Mayli, savob bo'ling, savdoz barakasini bersin bu. Tomoshabinlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, bitta like tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysangiz, yanada chiroyli videolarimiz chiqarib boshlaymiz.
Jizzax bozoridagi bugungi lahvalarni keraklicha tushirib oldik. So'ragan mashinalarimiz barchasini harakat qilib chiqarib berishga. Agar bironta bir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr. Bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Agar yoqqan bo'lsa, tan like ayamasdan qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar, xudo xolasa. Chiroyli-chiroyli videolar qilib, sizni e'tiboringizga havola etamiz, azizlar. Sog' bo'linglar.